Qizig'i, odamzod salgina og'rib qolsa, dard cheksa, darhol onasini eslaydi. Hech bo'lmasa, "Oh, onajon" deb qo'yadi. Nega shunday? Axir onalarning hammasi ham shifokor emas-ku. Otasini, aka-ukasini, opa-singlisini, hatto turmush o'rtog'ini ham emas, aynan onasini eslaydi. Chaqiradi. Aytishlaricha, ayol kishi dard tutganida ham ona deb chaqirar ekan. Garchi onasi uzoqlarda bo'lsa-da, kela olmasligini sezsa-da, ozroq mazamiz qochib, ko'nglimizga qil sig'may qolsa, onamizga qo'ng'iroq qilamiz. "Onajon, mazam yo'q." Onamiz esa odati bo'yicha vaqtida oldini olmagan ishlarimizni, yupun kiyinganimiz, vaqtida ovqatlanmaganimiz va